vizada aynan iqtisodchi va turizm rivojlanganiga tushish kerak. Joriy o'quv yilini muvaffaqiyatli yakunlayotgan umumta'lim maktablarining bitiruvchi sinf o'quvchilari talabalik orzusida oliygohlarga kirishga tayyorlanmoqda. Bunda ularga kasb tanlashga yo'nalish berish muhim vazifalardandir. Buxoro muhandislik texnologiya instituti o'qituvchilarining umumta'lim maktablari bilan hamkorlikdagi tadbirlari mana shu muhim masalaga qaratilgan. Hozirgi bitiruvchi yoshlarimiz oliy ta'limga kirib bilmagan taqdirda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishlari, o'zining maktabdagi faoliyatining muhim vazifalaridan biri hayotga tayyorlash va kasbga yo'naltirishdan iborat. Kasbga yo'naltirish, ya'ni kasbni tanlash har bir shaxsning bo'lgusi kasbiy faoliyat subyekti sifatida o'ziga nisbatan shakllanish jarayonini o'taydi. Ya'ni kelajakda iqtisodiyotni erkinlashtirish munosabatlariga moslashtirib boriladi. Bugungi bitiruvchilarning asosiy maqsadi tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish yoki bu ta'limdan keyingi oliy ta'limni davom ettirishdan iborat. Oliygoh va unda yaratilgan sharoitlar ta'lim yo'nalishlari haqidagi taqdimotda Buxoro shahridagi 19-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabining 11-chi sinf bitiruvchilari ishtirok etdi. Buxoro shahar 19-chi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabini 11-chi sinfini joriy yilda 61 nafar o'quvchi bitiradi. Shundan 13 nafari IELTS sertifikatiga ega bo'lgan, 9 nafar o'quvchilarimiz esa muddatdan oldin talabalikka erishganlar. Bitiruvchilarimizning 65% oliy ta'lim muassasasiga yo'naltirilgan bo'lsa, qolganlari esa kasb-hunarga yo'naltirilgan. Bu borada Buxoro muhandislik texnologiya instituti bilan hamkorligimiz samarali yo'lga qo'yilgan. Umumiy o'rta ta'lim maktablari faoliyatini takomillashtirish, o'quvchilarning ilm-fan va kasb-hunarga bo'lgan qiziqishlarini kuchaytirish, oliygoh va maktablar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik aloqalarini mustahkamlash maqsadida tashkil etilgan muloqotda o'quvchilarga yangi o'quv yili uchun abituriyentlar qabuliga oid yangiliklar haqida ham ma'lumotlar berildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.